oksidlanish qaytarilish oltmishinchi test o'zbekcha to'plamda ellik to'qqizinchi test ruscha to'plamda reaksiya tenglama berilgan reaksiyada qaytaruvchi element atomlari nol olti n avogadro ya'ni nol olti mol elektron bergan bo'lsa ajralgan gazlarning umumiy massasini aniqlang reaksiya tenglamani yozamiz birinchi demak uglerod plyus ash n uch demak reaksiya natijasida hosil bo'lyapti uglerod to'rt oksidi ya'ni uglerod oksidlanyapti noldan plyus to'rtga oksidlanyapti va o'zi qaytaruvchi bo'lyapti azotni plus beshdan demak plyus ikkiga qaytaryapti qaytaruvchi bu yerda uglerod ya'ni qaytaruvchi element bu uglerod 0,6 mol elektron bergani mana shu uglerod bo'ladi plyus suv hosil bo'lyapti reaksiya natijasida endi elektron balansni yaxshi tushunganlar uchun bu masala juda yam oson nima uchun elektron balans bu nima degani qaytaruvchi bergan elektronlar oksidlovchi qabul qilgan elektronlar bilan teng bo'ladi har doim mana shu elektron balans ya'ni shuni tenglashtirsangiz siz reaksiyani tenglashtirgan bo'lib qolasiz agar qaytaruvchi nol olti mol elektron bergan bo'lsa oksidlovchi nol olti mol elektronni olgan degani endi reaksiyani ho'p mayli reaksiyani tenglashtiramiz birinchi noldan plyus to'rtga o'tyapti noldan plyus to'rtga o'tyapti to'rtta elektron ishtirok etyapti demak 5 beshdan azot plyus ikkiga o'tyapti uchta elektron ishtirok etyapti nisbat uchga 4. 3 qo'yaman uglerod yoniga 3 qo'yaman karbont angrid yoniga 4 qo'yaman eno yoniga 4 qo'yaman nitrat kislota yoniga 2 qo'yaman suv yoniga endi o'n ta, kislorod oltita oltita o'n ikkita kislorod ta vodorod 4 ta vodorod 3 uchta uglerod va to'rtta azot teng hammasi endi 0.6 dona elektron bergan mana bu yerda ishtirok etgan elektron 0.6 dona. 4 ta ishtirok etganda de, agar demak mana bu de yerda 4 ta elektron ishtirok etganda 4 ta elektron ishtirok etganda ko'rib turibmizki bitta mana bu 1 mol uglerod 0 dan +4 ga o'tardi 3 tasi uchun 12 ta kerak va buni to'rttasi uchun ham 12 ta kerak ya'ni 12 ta elektron ishtirok etadi ushbu reaksiya uchun va 12 ta qaytaruvchi 12 ta elektron beradi oksidlovchi 12 ta elektron oladi va reaksiyada 12 ta elektron ishtirok etganda 7 ta gaz hosil bo'ladi yetti mol gaz mana 4 mol 3 mol 7 mol gaz endi 0.6 bo'lganda gazlar qancha bo'ladi agar bu 12 ni yarmi olti bo'lsa yetti yarim uch yarim qolsa bo'lardi nol olti bo'lgani uchun demak nol o'ttiz besh bo'lardi uch yarimdan o'n marta kichkina bo'lishi kerakya'ni nol o'ttiz besh chiroyli qilib yozamiz ho'p nol o'ttiz besh endi yigirma ikkiyu to'rt litr bir mol normal sharoitdagi gazni maylar hajmi litr demak taqsim mol ko'paytirilgan nol o'ttiz besh bu yerdan hajm kelib chiqadi nol o'ttiz besh mol, mol gazlar mana bu yerdagi aralashmasini hajmi hisoblab qo'yamiz demak 784 yuz sakson to'rt a variant